Alaykum hammaga. Bugun juda muhim kun, chunki ya'ni KS2da biz yana birinchi marta o'zimizni streamimizni, ya'ni case ochish tadbirimizni o'tkazmoqchimiz. Bismillahir rohmanir rohim. Yonimizda Abdulaziz. Mana, Abdulaziz bilan bugun birga caselarni ochamiz va bugun hozir boshlaymiz shuni. Ho'p, Abdulaziz, birinchi nimadan boshlaymiz ochishda? Ha, pul soling. Birinchi hisobimizni to'ldiramiz. Steam walletimizdan mana bizga hozir kerak bo'larkan, endi hisob kitoblarimizga qaraganda bir 200 mingcha kerak bo'lar ekan. Ho'p, mana. Ha, case oching. Fracture case. Mana, ingliz tilida bo'lgan. Mana shu casedan qanday chiqdi o'tgan safar? Nima Yaxshi. chiqdi? Glock chiqdi. Mana, yaxshi, skinlari ham yaxshi ekan. Shundan olaylik. Mayli, farqi yo'q. 50 ta olsak, 50 ta ochamizda. 50 ta, 50 ta. Ha, olsak bo'ladi. Hop. Mana, bizda caselar kalitlari bilan olindi. Давай. Endi 5 ta siz, 5 ta men ochaman. Ha. Давай. Boshlang. Ha, bismillahir rohmanir rohim. Bismillah, 50 ta, boshlaychi. 50 ta case. Hozir juda ham hayajondamiz. To'g'risi, birinchi marta bunaqa ko'p case ochishim. Bu yog'iga qo'llab Birinchi marta stream qilyapman. Birinchi marta stream, chunki har doim case ochganimda unaqa ko'p ochmaganman. Bitta bitta tushgan va oddiy skill tushgan, to'g'risini aytsam. Birinchi marta, qarang, bismillahir rohmanir rohim. Mana, ketdi. Mana, bismillah. Qani? Qani, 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 qani. Gold, gold, gold deb turib. Uf, Birinchisiga yomon emas, birinchisiga yomon emas. Birinchisiga. Tushdi. Makta. Anaqani ko'ringchi, info. Battle Battle Scared. Scared. Ha, sal ishlatilgan tushdi. Yaxshi. Nice. Keyingisi. Qani, keyingisi. Gold. No, sen gold tushsan. Endi olti pichoq tushishga umid Chiqarib qilyapmiz. taraf qo'lingizni chiqamiz. Toqar turib chiqaman. Voy! Bizon. Hech bo'lmasa Glock ozgina qoladi. Hop, Дальше. ha, ketdi. Sharmanda qilmasa endi shuncha bunga yarashi muhim kunda. Hop, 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 hop. Ey, Payki. payki. Bo'p turadi, bo'p turadi. Hali caselarimiz Factory new bo'lsa kerak. Caselarimiz ko'p hali. Qarang, factory new. Bu ham Battle Scarred. Sizga только Battle Scarred tushar ekanda. Yana to'rtinchisi. To'rtinchi caseimiz mana. Mana, hali ketdi. Давай, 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 давай. Qani, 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 qani. Ey, o'tib ketdi. Siz SSG chisiz. SSG chiman. SSG, ana SSG sizga kerak bo'ladi SSG menga. kerak. Battle Scarred. Bu ham yaxshi. Battle Scarred. Sizga bugun faqat Battle Scarred. Factory new tushmasa ekan menga bugun, azizlar. Hozir Yaxshi mana emas ekan, ko'rasiz. to'g'risi. Hozir ko'rasiz. Men bitta ochaman, bittada menga gold tushadi. Qanaqa bittada Erkakcha gap. Bittada gol tushasi, nima tushib beraman shu. Tushadi, tushadi. Конечно. Tushadi, aniq. Bo'ldi. Давай, berib turing. Ana, mani galim, sorry, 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 sorry. Mani galimiz Abdulaziz gali. Qani, bismillah deb ochamizda, qani. Ishkanimni yoqib bering. O'tirib olay, ochamanda. Hani gold, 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 gold. Бля. Eski. Eski. Voy, бля, bu ham Battle Scarred. Okay, Keyingisi. next. Qani, men oxirida, mana, oxirgi kalitdan Oxirgi ochaman. kalit. Ha, qani. O'zim kombinatsiyam bor-da. Bismillah deb ochaman. Bismillah deb ochyapman, qarab turing. Gold tushadi hozir. Yana yana eski. eski. Eski o'ynashingiz kerak ekan. 5 ta eskini olib turib, unaqa qilib yuboramiz. Steamda trade qilib yuboramiz. Trade up qo'shish ham yaxshi haqiqatdan ham. Aha. Eski eslarimiz. Uchinchisi bu. Skinlarni, aha. Hop, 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 hop. Ey, Бля, Bizon. Bizon. Бля. Bu ham Battle Scarred bo'lsa kerak. Battle Scarred. Bugun faqat Battle Scarred. Olgan caselar shunaqa, bugun balki. Hammasi Battle Sen Scarred. olgan caseim o'zi Battle Scarred. Battle Scarred, Battle Scarred, только Battle Scarred. Gold chiqsa bitta kofe mandan. Hozir ertalabda. Voy, voy, voy. Voy, mana, Legion Anubis. Nechinchisi bu? To'qqizinchisi. Yo'q, menda nechinchisi bu? To'rtinchisi. 5 toshdan 4 toshdik-a. Bitta bizon tushdi. Star Trek, jigar, Star Trek. Uh, бля, minimal wear. Uy, бля, uy, бля. Qaranglar. Nice. Legion Anubis. 10-chisimi? Atak. 10ta bo'ldi. Oxirgisini ochaman hozir. Hozir oxirgisini. To'xta, to'xta, sanab olaylik. 9 ta bo'ldi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oxirgisini ochaman. Ha, oxirgisi. Ko'rdingmi? Qizil chiqdi menga. Endi hozir gold chiqishi kerak, qarab turing. Print streamga olib bering. Hozir olamiz. Deganlar. To'xtang, to'xtang. Hozir bitta chiqdi. Endi hozir gold chiqadi. Endi gold navbati. Endi gold chiqadi. Gap yo'q. Qara, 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 qanaqa zo'r. Glock. Glock. Glock, Glock, Glock. Nice. Ko'zlaringdan san. Lekin Battle Scarred ekan. Nima? Но зато pishdi. Ikkita, bitta qizil, bitta pishdi. Mashalloh, zo'r tushdi. Eslab qoling. Gap yo'q, gap yo'q. Bolalar agar кейс ochtirmoqchi bo'lsanglar, mana shu bolaga ochtirib beringlar. Rosa qizil tushadi shu bolaga. Qizil ham mayli, u gold tushadi hozir, qarab turing. Qani. Endi Siz только bangam bizoncha tushib qarab qoladi, turing. bangam. Bizon tushadi sizga. Asalmi Bizon, o'ynayapsiz? bizon, bizon. Давай, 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 давай. Bari. 250. Yo, lekin man P250 da yaxshi o'ynayman, aytib qo'yay. Shuning uchun manimcha Kassetami? P250 da. Kasseta. Kassetaga. Well-worn. Well-worn. Bo'ladi. Hop. Qani? Shu uchun Yaxshi. 200 ming pul ketdi. Ha, endi bir marta ochyapmiz-da, nima umrimizda bir marta ochdik. Yana Mana shu P250. Yana P250. Odam emas ekan bu. Yo, sizga chiqmaydi. Aytdim, ertalab qo'lingizni yuvib keling deb. Yo'q. Qani? Hop, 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 hop. Yana P250. Hop. Uchta P250. Voy Eskirib bala. ketgan. Uchta P250. Uchalasi ham bilan Battle Scarred. Siz peshonangizga bugun Battle Scarred yozilgan ekan. Peshonam yaltiramabdi buguncha. To'rtinchisini ochyapmanmi? Да, to'g'ri. Uchiga uch Bu ham marta, uch bu ham marta P250 chiqadi hozir, qarab. Pushti o'tib ketdi, pushti o'tib ketdi. Ha, o'tib ketaversin. Давай, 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 давай. Bizon. Bizon. Yeb padaring, bizon. Lekin menda qoyil, to'rtinchisida chiqdi уже. Bo'lmabdi, lekin to'rtinchisida Star Trek qizil. Star Trek, Anubis. bu Star Trek qimmat turadi. Конечно. Steamdan ko'ramiz, Steam Marketdan qimmat turadi Star Trek. Давай. P90. P90. Bu o'ynamaydigan оружия lar o'ynamaydigan оружия lar bor. Кейс ustimdan kulyapti кейс. Men bilmayman. Men ham kulaman deb. Qani? Ha, o'zini kombinatsiyasi borda, bunday qilib turib, ana o'rtarog'idan bunday bosib turib ochsangiz chiqadi. Obbo. Boya shunday qildim, chiqdi. Qara, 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 qara. Birinchisidan qarab turing. Vo! To'xtang, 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 nima? Стоп, Nima? стоп, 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 стоп. Bo'l, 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 bo'l. Skeleton! Bo'l, bo'l. Voy, блин. Bekin olaman, bekin olaman, bekin olaman. Пиздец. Bo'l, bo'l, rosa. Voy блин. Jigar, nima, to'xtang, to'xtang. Bunday qilib turing. Factory new! Factory new, jigar! Factory new! Bilmayman. Блин! Oching. Yeah, boy. Maza qilyapman. Buni qarang, buni qarang. Voy. Voy, блин! Voy, блин! Bu Factory new. Износ qarang. 005 083 78 33, qarang, nomer ham chiroyli. Chog'ini qarang. Voy, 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 dard. Oh, блин, skeleton chiqdi. Voy, блин. Bo'pti, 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 bo'pti. To'xtang, bitta ochdi xolos, a? Ha, yo, ikkita, yo, bitta och. Bitta ochdi. Bu birinchisida. Bittada. Oh, блин. Hozir yana pichoq ochsa bor, mana shu pichoqni hammasini beraman o'zi. Gap, ha? Erkincha Gap, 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 ha? gap, Bo'ldi, gap, beshta gap, oling shu gap, joyda. gap. Bo'ldi, gap yo'q. Yana pichoq ochsa, shu ikkita, ikkala pichoqni ham beraman. Bo'ldi, gap yo'q. Erkincha gap, gap yo'q. Bosamiz. Qani? Yana gold tushadi. Давай, давай, Qarab давай. turing. Va yuring ko'tarmaydi bu yog'iga. Endi ezgi. Yo, o'zi menga o'zi bo'ldi, qiziq emas unda. Даже qolganda o'zingiz ochaverasiz. Bo'pti, qanaqa pichoq ochgan, lekin skeleton, fate, dahshat. O'rtasidan ochdim, qarang, Прям jigar. bomba. O'rtasidan ochdim-da. O'rtasidan Ha, ochdim. siz o'rtasiga berish kerak ekan. Shunday ko'rdinglar, o'rtasiga bosish kerak. Ay, Ay, блин. Print streamdan o'tib ketdi, print streamdan. Negev. Negev. Ep, padaringga. Uchta. Voy. Suv yo'qmi? Borib suv ichib keling. Mazam bo'lmayapti. Bir kofe bo'lib заказ qiling, bir maza qilaylik. Keyin, hozir hammasini ochib olaylik birato'la. Voy, блин. Bir marta omad keladi degan bir marta keldi. Eshik bir marta qilardi-yu, shunaqa. Haqiqatdan. Eshik. Oxirgisi. Qani, endi yana bitta gold bo'lsin. Давай, Ha? qizil o'tib Yana ketdi. bitta gold bo'lsin. Qizil o'tib ketdi. Ah. Mag 7. Bu ham Bu ham Boshqacha Monster цвет da. Javri. Бля, bu ham batос kerak. Hammasi batос kerak. Bo'lmabdi lekin. Mayli, mana shu Max 7ni menga o'tkazib berasiz. Bosing. Mana shu bitta pichoq kirib, bitta pichoq kirib qo'ymagan pichoq tushsana. Nasib qilsin, buyursin, buyursin. Uy, haloq yaltirashini onasini. Factory new, блядь. Ikkita narsa, zo'r narsa chiqdi, bor. Qaranglar. O'ta chiroyli. Ko'rasizlar, 16-chisida tushdi. Maslahatim, elita kes olinglar, olinglar. 16-chisida tushyapti, 16-chisida. Yaxshi O'tkazib bo'lyapti. menda 17 da tushgan. 17, balki 17 da tushgandi. Nega işte? Endi yana man 16-chisida kutishim kerak, 32-chisida ikkinchi pichoq tushadi balki, bilmadim. Yo, siz chekkadan ochyapsiz, o'rtadan oching, yaxshiroq narsa tushadi. Man chekkadan ochayim, menga ham tushib qoladi. Ana, bizon, sizni peshonangizga to'g'ri kelib bizon. Bizon yozilgan ekan. Man hasaddan yorilyapman hozir. Qanaqasiga pichoq? Man skeleton ham tushadi, Hozir o'yinda qo'llab ko'ramiz hozir. O'yinni o'ynaymiz. Ha, anaqada hozir o'yinda hozir Конечно, DM qo'yamiz, конечно, DM deb конечно. qo'yib ko'ramiz. Конечно. Lekin to'g'risi birinchi marta pichoq tushishi. Treydim ochilsin, o'tkazasiz. Hop, Erkakcha hop. gap. Bir hafta berib turaman. Treydim ochilsin, o'tkazasiz. Hop. Ha, treydimda ban borda, trade banim bor. Bir 10 kundan keyin ochiladi. 10 kun sabr qilib turing, olaman men shu skeletonni. Oppo, menga eski tushmas ekan menga. Nechinchisi bu? Так, 15-chisi bo'lgan bo'lsa, agar 15 ta bo'lgan bo'lsa, demak men ochib bo'libman. Yo'q. 9 ta, 18 ta, 10, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ha, ochib bo'libman. Давай, endi sizga keling. Oppo, menga pichoq даже qizil pushti tushmadi menga bor вообще. Только bizon. Кейс ustimdan kulyapti, кейс ustimdan kulyapti. O'zi ancha bo'ladi kulganiga. Yo, кейс olgan manmanu. И pul o'rtadagi oldik. O, ana, yana ko'rdingiz? Star Trek, Yo'q, yo'q. Star Trek Yo'q, ekan. bu ham Star Trek. Jigar, ertalabdan bismillah deb namozni o'qib chiqish kerak. Namoz o'qib, manimcha, u namoz o'qib chiqqanman. O, qarang, o, bu ham, o, qarang, basharasini qarang. Battle buni. Square manimcha. O, basharasini qarang buni. Farqi bor o'zi, unaqa yo'q. Qani, qani. Yaramas. Man rozi emasman. Ya, roziman, просто. Rozi emasman deydi. Ey, ochib berdim, shunchalik, rahmat deng. Havas ozgina hasaddan ketdi deydi-yu. İşte. Ochib berganimga rahmat deng. Davrani ochib berdim. Qani. Uchinchisimi bu? Bu yog'iga endi salomat deb qo'yasizlarda. Endi bu yog'iga salomat desam, Ikkinchi gol. Voy, Voy, nomard. Nomard. Bugun aytdim-ku, jigar, ikkita pichoq. Ikkita pichoq. Boshida tahorat qilib kelay dedi. Yo'q, qarang, o'ynadi. A few moments later. Rais buva! Men ushaman! Ey! Allohu. To'xtanglar, to'xtanglar. Men o'zim bunday bosib olay. To'xtang. Tahorat qilib kelyapman. Battle skill. Bo'ladi, o'zi pichoq. Ой, блядь. Ana. А так, износ. Ну, нормальный. Нормальный. Mana shu pichoqda bundoq. Ha, qo'lida bunday olib turib, ah qiladigan pichoq bor shu. O, jigar, ikkita pichoq. Ikkita. Bo'ldi. Va'da, va'da beraman. No, yo'q, nomad sizga, jigar. Menga birinchisi yetadi. Nomad sizga qoldiraman, o'zingiz o'ynayverasiz. Xohlasangiz sotib oling nomadni. To'xtang. Sizga bor. Nechta qoldi? To'rtinchisida chiqdi mana sizda. Ha, yana bitta qoldi. Yana bitta ochishingiz kerak. Ha. Odam, manga даже qizil tushayotgan ekan, manga ikkinchi pichoq tushyapti. Yaramas ekansiz. O'rtasidan ochish kerak deyapman, o'rtasidan ochish kerak. O'rtasiga qiziqmaysiz. O'rtasidan ochish kerak, o'rtasidan chiqyapti. Va uchinchi gol chiqsa, omalaga tomim ketadi, bor. Man Infarkt bo'lib qolaman. Tashlab chiqib ketaman. Infarkt. Bo'ldi, qolgani qiziq, siz ochmay qo'ya qoling. Bu yoqqa. Ochmay. Yo'q, ochaversin, ochaversin, ochaversin. Chiqmaydi, chiqmaydi. Yana ikkita, shuncha olganga yarasha ikkita, uchta pichoq bor kerak. Bunda butterfly chiqamidi? Butterfly bilmadim, chunki butterfly boshqa keysdan chiqadida. O'zidan endi yo balki chiqib qoladi. Har xil pichoqlar chiqadi. Nega? Voy, бля, omadam bor ekan. Даже pushti ham emas. Omadam bor ekanda. O'zi man bugun. Uyga borib yaxshilab. Jigar, nomadingizni sotsangiz, bir ishlagan pulingizni chiqarib olasiz. Yani yana pichitayotgan. Ana nima, taqdir ustimdan kulyapti deydiyu, KSK shunaqa ustimdan kulyapti. Peshana. Mayli. Mana bugun yomg'irli kunda, mana Ya, yomg'irli kunda ikkita gol. Man ishga chiqmasdan turib ikkita gol. Даже bitta qizil ham bor. Siz ham anaqa qilasiz-ku, hali keys olasiz-ku, manga chiqmasa balosi. Man o'zim ochaman, siz chaqirmayman. O'zim ochaman, 50 ta olib turib o'zim ochaman. Ya, keyingi safar chiqamiz, chiqmaydimi bilmayman Xudo endi. biladi, to'g'ri, lekin bugun ikkita. Allohga tavakkal. Mashalloh. Ah, qizildan o'tib ketdi. Это to'g'ri, serios ustimdan kulyapti. Ay, jigar, Oxirgisimi? Oxirgisimi? Haqiqatdan qo'limda nimadir borda. Qo'yildi, bu yaxshiroq yurgan ekansiz. Yaxshi. Sovunlab yurganman, kir sovunga yurganman. Faqat ko'k tushdi menga bor. Nima, man ko'kka o'xshayman. Ko'k ekansiz. Ko'k joyim ham yo'qda masalan. Beshta bo'ldimi? Yo'q, qarang, mana. Birinchi mana keys kalitni olasiz. Любой bitta keysni mana o'rtasi, mana open two deganda o'rtasini bosib turib, Open two. keyin mana twoda ham o'rtasini bosasiz. Keyin Xudo xohlasa gol tushadi. Tushuntiring, 200 ga uxlab turibman deydi. To'xtang. Yo'q, lekin pichoq. Ana, to'yizdan nega tushyapti? Ya boya shunday qildim, tushdida. Mayli. Milliondan bir bo'ladi holi. Mayli. Lekin 50 ta keys, тем более ikkita pichoq, bu o'ta katta narsa. Ya, O'ta katta. pichoqni nechi pul turishini bilasizmi? Bilaman. 2000, 3000 turadimi u? 2 million. Uni ko'ramiz. O. Bilat. Jigar, bugun nima bo'lyapti menga? Ana, ketdim. 12 seconds later. Otib tasha, hayvonlar! Otlaring! Voy, fake. Voy, bilat. Bo'ldi. Men bugundan boshlab, jigar, stream ochaman. Pichoq Только qiroli. stream qilaman. Pichoq qiroli. Pichoq qirollari bo'laman. Bo'lmabdi bu. Factory new. Factory new. Ana, Просто без слов, без комментариев. Nomerini yozib yuboraman mana shu bolani. Ey, yozmang, jim. Nomerini. Jim. Hech kim bilmasin, jim. Хорош. Factory new. Yo'q, bunaqa Uchta yo'q. pichoq, uchta pichoq. Menga hali даже qizilga yetib borayotgani yo'q. Ya, aytdim, o'rtasidan oching dedim man sizga. Voy, bila, uchta pichoq. Uchinchi pichoq уже. Siz oching, ikkitani siz oching. Cho'ta, man hozir ochsam дальше ketib qolyapman, man o'zimdan ketib qolyapman. Qachon pre-stream oling. Но зато O'rtasidan oching, men aytgandek. Mana tu, mana tu. Ya, yana nega ketib qoldi? Jonga Прицелись, nega ketib qoldi? Bo'pti, hozir pichoq tushmaydi, ikki marta anaqa pichoq tushmagan. Зато ko'rdingiz, sal yaqin keldingiz. Tushdi. Sal Tushdi. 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 Sal tushdi, brother. Boya menda Star Trek tushdi shu. Man nima qilay endi? Nima dey? Nima dey? Nima dey shunaqa? Umuman Nima dey? gapirmang. Bo'ldi, jigar, ertaga hozir chiqamiz, Hop, hop. kofe olamiz, ichamiz. Beraman. Hop. O, ana, men nima dedim? O'rtasini oching dedimmi? Survival Snipe Slaughter. Uy, Doppler. Зато Guys, Slaughter. guys, guys, Зато guys, chiqdi. guys, Chiqdi. guys. Beshta oling. O'zi Beshta oling shu joyga. O'zi akkauntimga to'rtinchi pichoq chiqqandan keyin ana emotsiya ham o'lib ketar ekan. Tushunasizmi? Ana wow narsa. Просто endi Fatedan keyin haligi skeletondan keyin уже bo'ldi, qolmadi, tugadi siz. Tugagansiz. Dahshat. Buni Voy qarang. bila. 50 ta keysdan to'rtinchi pichoq. Dahshat. Просто bomba. Keyingi safar pechat Haqiqatdan qandaydir boshqacha kun. Keyingi safar pechatga chiqadigan keys olaman. Shu to'rtta pechatga chiqar ekan, qaranglar. Haqiqatdan boshqacha bugun kun. Давай. Menga ham juda, menga ham to'rtta beshta chiqsa, onasi deagle chiqmayapti. Man Prince ham olmoqchiman, lekin pichoq chiqargani katta rahmat. Вообще мощный bomba. Eski. Bo'ladi. Ikkita hozir men oxirgi menikida ochdingiz, a? Beshinchisini ochdingiz. Да. Ha, bo'ldi, bu ham oching, o'zingiz oching. Oxirida menga ikkita qoldiring. Ikkitami, uchta qoldiring. Ana bitta gol tushirib beraman. Yo'q, Yo, pre-stream tushirib beraman. Sizlar tasavvur qilyapsizlarmi? O'sha 50 ta keys ichidan to'rtinchi pichoq. Odamlar To'rtta 100 ta pichoq. pichoq, 100 ta keys ochadi, bitta pichoq Eng tushmaydi. qizig'i 700 bo'ldi keysda. Ana 700 o'nlik 200 220 qancha? 223 mingmi ishlatdik? 23 ming won sarflangan. 223 ming. Lekin bitta o'sha skeleton pichoqni o'zi. 1 700 000, 1 800 000 aytayotgan bo'lsa, 3000 turadi deyarli. U skeleton pichoq yo'q, feydi yo'q. Deagle Printstreamda, jigar, sotib olamiz, bittasini sotamiz. Survival kerak emas u. Survival sotib olamiz. Sanadan tushgani boshqachada, Abdulaziz, такой yana. Ata, pichoq kolleksiya qilsangiz ham bo'ladi. Давай. Ana musobaqaga, mana shu bola musobaqaga borsa bo'lar ekan, bor, ana live konteyner bo'ladi, o'shanda gol tushib qoladi. 50 ta olib borishim kerak. Ha, bo'ldi, Ostonada bo'ladi, xudo xohlasa, Qozog'istonda, Ostonada bo'ladi. Ostonada bo'ladi, o'shanda borib qatnashamiz, xudo xohlasa, noutbuklarni ko'tarib olib. Apteka qachon ochilardi? Valyuta Bugun olib ishlamaydi, bugun ishlamaydi. Siz bitta pichoq chiqqaniga ham xursand bo'ling. Bitta pichog'ingiz bor. O'lib qoladiganman hozir, bilasiz. Bitta pichoq chiqdi хотя бы. Lekin noshukurlik bo'lmasin, просто man yo butterfly, yo bo'lmasa ana kerambit pichog'i chiqishini xohlavdim, to'g'risi, o'zim, to'g'risi. Только Negev. Bundan keyin только Negev. Keling, bitta ochay, bitta ochay. O'zi oxirgi beshtani siz ochasiz, mana o'sha ko'p qanaqa qilmadi. Nechta qoldi? Sakkizta. Yettita qoldi. Qolibdi, ikkitani man ochaman Oching, hozir. oching, oching, oching. Oxirgi beshtani siz ochasiz. Oching, oching va qoching. O'sha to'rtta pichoq tushgandan keyin emotsiyam yo'q ketdi, to'g'risini aytsam. O'zi Printstream ham kerak emas o'zi, haqiqatdan olib qarasam. Ha, Legion Anubis Star Trek tushdi. U nima keragi bor, jigar? Bu Legion Anubis oldi, Printstream nima degan narsa u? Legion Anubis ham qimmat. Lekin pichoq birinchi martasida skeleton fade, bomba, просто bomba. Shuncha pul sarflab, kilovat case ochibman. Ha, Star Trek Star bu. Trek, mana Star Trek. Star Trek. Pichoqdan keyin qiziq emas. Man birinchi, ikkinchi o'yinda tushdi hamda. Ikkinchi boksda tushdi hamda. Постоянно battle scale tushyapti menga. Endi oxirgi beshta sizga qoldi. Qani, shundan bir pichoq chiqarib bering, abrakadabra qilib. Qanaqa pichoq olib chiqarib bering? Oshxona pichoqlar chiqarib bering. Yo, arbay pichoq chiqarib bering. Kerambit chiqarib bersan, kerambit. Ya, kerambit. Bunda kerambit bo'lmasa kerak. Endi pavg'oda chiqib qoladi, har xil pichoq chiqyapti-yu. Hech bo'lmasa anavi Ha, sizga mana kerambit. Kerambit. Toza kerambit. Bizon kerambit. Naushnik yechib qo'yibsiz, jigar. Ya, mayli, eshitiladi. Просто endi qizib ketdim-da, anaqadan keyin, pichoq chiqqandan keyin odam bu. Yo, pichoq chiqdi, maza qilyapman, просто uchta bunga chiqdi. Maza qilyapman, uchta bunga chiqdi. Ha, endi chiqmaydi, bo'ldi. Ya, mayli, bo'ldi. mayli, umid oxiriga so'ndirmanglar, elita casedan beshta pichoq olib ketaylik. To'xtang, jigar, men pul bor. Bir bo'pti deng, anaqa bir перчаточный bir narsa ochaylik. Перчатка pichoq. 20 ta olaman men. Ha, bo'pti. 20 ta olaman, 20 ta ochamiz, yo'q. Bo'pti, 3 million, 3 million, 3 millionlik, 3 million. Hozir mana skeletondan keyin men pulni вообще ayamayman, bor. U chiqarib olaman men. Yana fade, fade. Bir hafta sabr qilsam, Parvonaga tushmaydi fade ba'zida. bir hafta sabr qilsam, bir haftadan keyin o'zim o'ylayman, keyin sotib. Tan olish kerak, что anaqa shuncha skinga yarasha bu odam skilli ham qabul qilaman, to'g'risi. Skilli odam. Skilli, прям skilli odam. Давай. Oxirgisi, last. Chincha, chincha. Qani, last chance. Qani, oxirgi keysimizdan nima bizga qabul qilib berar ekan? Tak, to'qqiz. To'qqiz. Mayli, hech qisi yo'q. Hechqisi yo'q. Endi Endi bir ko'raylik, ochgan narsalarni bir ko'rib olaylik-da. Nima chiqdi. Hop, qarang. Sizga shu ko'klar hammasi sizniki. Oh. Hop. Bizga, oho, bizga ko'p narsa tushibdi. Albatta. Skeletonni bitta qo'ying, agentga qo'yib, bitta o'yinda ko'rmasak bo'lmaydi. Keyin olamiz. Pichoqni qo'ying, skeleton. Skeleton. Ha, to'xtang, hop, man Pastda. pichoqqa o'tay. Oh. Mana pichoq. Nariginga o'zingizni pichog'ingizni qo'yib qo'ysiz. O'zingizni pichog'ingiz deydi, nomard, shu pichoq qayerda yo'q deyapti shu pichoq. O'sha nomard knifet qo'ying. Nomard knifet qo'ying. Yana nima chiqdi? E, ha, Legion. Legion, Legion. Anubis qo'ying. Slate sotib olsangiz ham mayli, roziman. Tekinga olaman. Ha, boshqa anaqalar chiqmadi, такой. USPlar chiqmadi, boshqa. P 2000 chiqdi. Legion chiqdi. Rosa P250 chiqdi. Tek 9 chiqdi. Scout chiqdi, Scoutga man maza qilardim. Negev, o'zimizda bor skinlar chiqdi. Bor, skinlar chiqdi. Yaramas. M4 ham chiqmadi. Nimada Ha, demoqchi? Glockda Star Trekka bor edi mana. Star Star Trekka Trekni bor. qo'ying. Aha. Eski Star Trek bo'lsa ham mayli. Star Mayli, Trek. зато Star Trek-ku. P250. Buni almashtirib yuboramiz. Deagle tushmadi, afsuski. To'xtang, to'xtang, Mac. Macda. Bu shu yaxshiroq. Alo. Better scared bo'lsa ham yaxshiroq, mayli. Nega rosa nega tushdi? Qarang, negir qarang, Negirda ahvol. Star Trek ham bor, mana Star Treklisini qo'yamiz, mana Star Treklisini qo'yamiz. Негр, полный негр. Faqat негр tushdi. Негр, негр. Oh, faqat Ezgi, ezgi, qarang, постоянно voy, ezgi ham tushdi. Star Trek yo'q, ezgi. Yo'q. Galilchi, Galil. Star Trek Galildan tushmadi manimcha. Bosmadi. Mana Galil Galil tushmadi. tushmadi. Bitta demo kirib ko'rdik, mana. Practice. Days match. Necha qo'yamiz? To'xta, to'xta, to'xta. Hozir bitta bolamiz qani qo'lda ko'rinishini ko'rishimiz kerak bu skeletonni. Hozir тренировочный qo'ydingiz, a? Да. Bo'ldi, тренировочный. Просто qo'lda qanaqa ko'rinadi, shuni ko'rmoqchiman просто. Mana. KT dedi, skeleton. KT dedi. Ay, to'xta, to'xta, qo'yib turing. Buni qarang, buni qarang. Oy, shunchaki печать ketishmayapti, xolos. Перчатка ochamizda hozir, перчатка gloves case ochamiz. To'xta, to'xta, to'xta. Voy, olishni. Irg'itib olyapti. Oppa. Yaxshi. Zo'r. Anaqa skeletonni oling, jigar, skeletonni. KTga o'ting. Endi tezga siz. Botlar chaladi. Botlarni azoblash xizmati. Qara, qara, qara. Botlarni azoblash xizmati. Katta, katta skeletonni ko'rishimiz kerak. City. Voy da. Oh, olishini qarang, olishini, voy, yaltirashini qarang. Bitta pichoq, bitta pichoq, bitta pichoq. Давай, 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 давай. Aupa. Ha. Oh. Yo'q, mana manaqasiga suqsin. Orqasidan suqmang. Orqasidan suqilishi kerak. Voy, Oppa. mana bunday qilib suqadida, zo'r. Qarang, bila. Olishi masalan. Ne, Fni bosib turing. O, ana, o, ventilyator bo'ladi. Ya, ochyapsiz. Ochish farqi yo'q. Botlar. Otib qo'yishdi. Voy, yasha. Fni bosib turing, bunday aylantirib ketaylik. Voy, ketdik, ha. Ketdik, ha, jigar. Zo'r. Bo'ldi, перчатка olaylik, bitta перчатка yetishmayapti hozir. Ja bo'lmasa sizni anavi Slauteringizni sotamiz, перчатка olib. Steam. Qaysi casedan печатка chiqadi? Gloves deb yozilgan bo'ladi. Recoil casedan chiqadi ko'p. Recoil, recoil, recoil. Recoil. Recoildan olaylik. Men sizga hozir meni kartamni kirgizasiz. Recoil deb yozdik. Mana Recoil case 545 won turar ekan. Shundan yana bir qancha olamiz? 20 tacha olamizmi? Xo'p, 545 bo'lsa, da 20 tasi anaqasi bilan hisob. Gavati bilan olaylik. 20 ta, 10 ta siz, 10 ta men ochaman. 5 tadan ochaveramiz, boyagindaq 5 tadan. Bo'ldi. 20 ta olamizmi? Aha, 20 ta. Ha, karta o'zi olasiz. Ha. Hop, mana. Mana azizlar, biz уже Recoil case'damiz. Gloves, ya'ni печатка umidida 20 ta case, но, anaqaga o'xshab 50 ta case emas, ikki sharoitdan kelib chiqqan holatda. Hozir endi Bitta boyagi ko'rib olaylik. Skeleton case'ga munosib bitta печатка, bitta Bitta ichini ko'raylik. Koreys serverida changam. Ha, ichini Mana, ko'raylik. mana, ichi Qarang. gloves печатка. Chromatic aberration bor ekan, Ko'pchilik нормальный. lekin Ice cold bor, yaxshi. Qolgani bir tiyin. Chromatic aberration ko'pchilikka chiqadi lekin. Men ko'p ko'rganman. Yoki Prince Dream'i lekin kam ko'rganman, to'g'ri. Ice cold. No, Paykizaliga kiringda. Paykiz shu ham yaxshi ekan. Oo. Chiroyli ekan. Shu ham chiqsa ham bo'ladi. Ajoyib. Более-менее. Да. Qani, o'zingiz siz boshlaysiz, demak siz boshlaysiz. Beshta, beshta. To'xtang. Мышка ni oldingizga oling. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Давай, давай, давай. O'rtasidan ochaman-da. Ha. Birinchisidan qarab turing, Перчатка. Gol chiqarib beraman. Birinchisidan Birinchisidan перчатка gol chiqsa, chiqib qani, qolsa, qani, lekin qani, qani. haqiqatdan Bu bugun dunyoning rekordi bo'ladi. сенсационный bo'ladi. Bo'ladi, pushti. Ko'k emas, bu menga o'xshab. To'g'ri. Ko'kda, ko'k bu, ko'k. Oh, bola. Nima bu? Factory newmi? Velvorum. Yaltirashdi qarab. Nima bu? Qanaqa? Ustiga benzin to'kilgan. Ventrush. Lekin Ustiga atak benzin to'kilgan. Atak chiroyli ekan. Menga yoqdi. Yaltirab turishni, oching, oching, Ha, oching. beshta ochamiz dedik. To'rt marta. Xo'p, Печатка chiqmasa mabodo nima qilib turasiz? Mayli. Mayli. Mayli, перчатка chiqmasa, Bitta pichoq bor. Перчатка ni keyinchalik ham olaveramiz. Pichoq bor. Pichoq sotilganda ham olaveramiz. Pichoq. Stiletto qiziqayotgan qaysi casedan chiqarkan? Stiletto olish kerak. Men stiletto Shunga o'xshagan manimcha, yo'q, operatsiyaning caseini chiqsa, oho, agar Ha, o'tib revolver tushganda lekin qo'ya qoladi. Revolver Tushdi. o'ynamayman ko'p. O'ynamaymiz. Ha, mayli. Uchinchisi. Hozir qarang, nima chiqsa ham buni o'ziga o'tkazib beraman, chunki buni hisobidan case oldik. Biz case ochyapmiz hozir. Boya o'rtada olganmiz. Boya o'rtada oldik, mayli. Holy Mac. Manda o'zimda ham bor, ko'p chiqqan narsa, lekin eskirib ketgan ekan bu. Nima bu? To'xtangda, bu Battle Scarred. Dahshat. Faqat Battle Scarred. Narsadan topilganga o'xshaydi. Nima bu кейс? Nima bu? To'rtinchisi mana, ey, to'rtinchisi. O'tgan safar to'rtinchisida menga qizil chiqqan. Ey, insonlar, odamzod. Beshinchisida qizil chiqdi sizga. Voy, FAMAS. FAMAS. Hammaga chiqadigan o'sha mashhur Miau. Miau FAMAS. Miau. Butun Buni olgandan keyin miyovlab yuramanda. Butun кейс o'ynovchilar borki, o'sha miyaudan oladi oldin. Ya, bu haftalikdan ham chiqadi bu. Даже haftalikdan beradi. Ko'pligidan кейс o'zi mana beradi ham. Qara, gold chiqsa, gold. Glock, Ice bir narsa, nima edi? Winterized. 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 Самый обычный Glock. Lekin field tested tushdi. Shunisiga ham rahmat. Mana, bosing. Ey, 550 bo'ldi ichishdi кейс larimiz. Eshitgina. O'zi- E, давай, перчатка tushiring, bo'lmayapti. Mana, mana. Перчатка tushish kerak. Mana, mana, tegidan. Перчатка tushsa, ikkita перчатка tushsa, chunki bu yoqdan, bu yoqdan pichoq borda. Давай, давай, давай. Makten. Makten. Boya Star Trek. xuddi shundan Maktendan narigini ham bormidi? Monkey Flag yo'q, bu. Yo'q, u boshqacharoq. Monkey Flag. Bu Battle Scarred ekan. Eski. Battle Scarred Star Trek. Ehe. Bo'lmabdi. Sizlarchi, aytamanu. Кейс ochtirmoqchi bo'lsanglar, mana shu bolaga murojaat qilaverasizlar. Hatto bu Описание da комментарий qoldirib qo'yasizlar. Qo'li qattiq ekan lekin. Yana yo'q. Ikkita. Aha. Дальше. Lekin bugun 50 ta кейс dan 4 ta gold. Manimcha, кейс tarixida birinchi marta bo'lgan bo'lsa kerak bu. Lekin u Ice Cold. Oh, nice. Ninjasi yaxshi ko'radi shuni, ninjasi. Yaxshi. O'rtacha. Uy bilan. Battle nimcha? Siz bugun только qo'lingizga Battle Scarred tushyapti. Siz nima, Battle Scarred bilan tug'ilganmisiz? Bilmayman. Nechinchisi bu? Beshinchisi? To'rtinchisi emas, beshinchisi bo'lsa kerak. Hozir ko'ramiz, hisoblab ko'ramiz. To'qqizta bo'lsa, demak. Hisob kitobdan adashib ketyapman, to'g'risi. To'g'risi. Sizga ham shu Winterized. Winterized. Siz unaqa Bellvorin tushsin, ja bir bo'lsa. Minimal ber. Ikkitasi bo'ladi. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Oxirgisi. Oxirgisi. Qani? Gold, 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 давай. Jigar, boshlaymiz. Да. Gold, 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 gold. Давай. Давай. Gold. Bola, bola, Gold. bola, bola. Uh, бля, пиздец gold. K gold bo'ldi, dahshat bo'ldi. Siz bugun, aytdim-ku, siz nimadir sizda не то. Pichoq tushdi-yu menga ham, bo'pti. O'ldirib yubordi, hech pichoq tushmaganda. Mani taktikam bo'yicha qo'lladingizda, man taktika o'rtasida. O'lgurchisi. O'rtasida. Перчатка bor edi shunda. Aniq Bor, перчатка перчатка tushadi. bor, Hozir gloves olamiz bor, перчатка. Monkey. Monkey biladi. Monkey flag. Monkey degan qo'shiq bor. Manimcha, Melbourne tushdi. Qizig'i yo'q. Baribir monkey. Qanaqa bo'lsa ham, monkey bo'lsa ham qizig'i yo'q. Rosa bugun to'rtinchisi, to'rtta. Bugun man uxlamasam kerak, to'g'risi. Uxlamasam kerak bu to'rtta pichoq. O'zi kecha ham uxlamagansiz, bugun ham uxlamaysiz. Meni трейд im ochilgungacha uxlamay turing. Birov o'g'irlab ketmasin. Трейд im ochilsin, keyin o'tkazasiz. Ninjas hali o'yinda ekan. Ha, ninjas. Hozir ko'rib, pichog'ini ko'radi hozir. O'yinda. Hurmat qiladi bizni hozir, hurmat qiladi. Hurmatingizga yarasha hurmat qiladida Hurmat u. qiladi. E, бля, revolver. Siz Hozir manimcha, anavi hamma omadingizni anaga ishlatib qo'ydingiz-ku. butun umrli omadim ishlatib qo'ydim. Nechta qoldi? Nechta bo'ldi? To'qqiztaga to'rtta, 13, yana ikkita qolibdi. Ikkita qolibdi, uchta ochdi. Uni boya qo'lni yuvganimiz qurib qoldi shekilli, shu tushmayapti deyapti. Tomoq quriyapti. Tomog'imiz Ro'zamiz. Ro'zamiz esdan chiqib qolyapti, jigar. Sizni qo'lingiz qurib qolyapti, sizni Ay, qo'lingiz. Ro'za Ramazon oyida bizga qanday zo'r narsalar Baraka bo'ldi. tushdi. Haqiqatda mana yomg'irli ro'zani Barakali. Barakotli yomg'irdan keyin mana кейс ni ochdik. Allohga shukur, mana pichoq tushdi. To'rtta pichoq, to'rtta, bittasi o'ta qimmat turadi. Кейс Steam Marketda yo'q. Sizga faqat Bala. Maktenda kamroq o'ynaysiz, juda ko'p o'ynaysiz Maktenda. Только Makten, ey bobo. Endi markalim beshta oxirgi. Asosan кейс larni 16-chisida tushadi. Qani, bismillohi rohmanir rohim, mana shu 16-chisi. Qani, перчатка ketdi. Gold, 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 gold dedi. O'zi ham sap sariq, sap sariq MK tushdi. Sap sariq ham emas, bu Battle Scarred. Scarred bo'lsa dahshat, ana Battle Scarred. Qani? Well Worn. Birinchi marta Well Worn tushdi. Xursand bo'ling, Well Worn tushdi. Odam masalan, to'g'risi. Glovisi G harfidan boshlanadi. Open'da shu G harfi yo'q, odam bo'lsa G harfi yo'q masalan. G sizga mag Siz tushdi. faqat mag, Bu case bo'lmaydi ekan, jigar, bu case bo'lmaydi ekan. Boshqa pechat olishdi. Boshqa. Voy, Musordan topilgan. Topilgan ekan. Xo'p. Ana остатка qolganmi deymanmiz faqat. Senlarga- G emas, K ga bosing. K. Close bo'ladi. G ga yaqinroq, a? Tush, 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 tush. Hamiz. Miau. Golddan даже o'tgani ham yo'q qoya. Даже gold ko'ringani ham yo'q. Goldda G harfi ko'ringani yo'q. Ikkita. Oxirgi ikkita shans. Ikkita shans. Aha. O'zimizni bitta keyin haftalik tushgan Haftalik keyin- rekordimiz qoladi keyin xolos. Ochamiz. O'tirib turarsiz, biror kun ochib olarsiz. Ochamiz. Uch uni tushdi. Sevidov o'ynamaysiz-ku. Nima qilasiz? M4 A4 da. Uni Star Trekka qimmat. Men Steamda ko'ruvdim. Nafaq. Oh. Mana. Field testedni sal eskirmagan varianti. Oh, last Nice. case. Oxirgisi. Chiqsa chiqdi, chiqmasa Pishdi. o'ldi, tugadi. Pishdi. Давай, давай, давай. Gold tushsa oxirgisiga. 20 ta casedan birorta gold tushmadi, lekin 50 tadan 4 ta pichoq tushdi. Ya shuncha 20 ta olmaslik, 50 ta olish kerak ekan. Bo'pti, nima ham qilamiz? Peshona shu ekan. Mayli. Lekin bugun xursandman, jigar. Shunchalik anaqa chiqdi, to'rtta pichoq chiqdi, bitta Legion Anubis Star Trek chiqdi. U Nomad knife, survival knife, Nomad knife ham bor kerak bo'lsa. Yaxshi. Anaqada survival knife ikkita, bittasi Fate, Ana bittasi shu Nomad Doppler. menga chiqdi adashmasam. Slaughter. Bitta sizga Slaughter chiqdi. Slaughter chiqdi, keyin Fate chiqdi. Ikkita Fate, bitta Slaughter, Blue Steel. Sizga Nomad ham menga tushdi. Nomad, Fate, Fate. ikkita Fate, Ikkita Fate. Nomad menga tushdi. Menga Slaughter tushdi, dahshat. Ikkita Fate tushdi bunga, dahshat. Hop, bularni Fate Factory New. Ha, Factory, ikkala Factory New tushdi Ikkalasi menga. Fate'lar faqat Factory New. Factory New tushdi menga. Nice. Jigar, u вообще bu o'ta zo'r. Qarang, yaltirashini qarang. Ha, endi mana bugun 50 ta case ochdik va yana 20 ta qo'shsak 70 ta case ochdik. To'rtta pichoqli bo'ldik va bitta Legion of Anubis Star Trekli bo'ldik. Manimcha natija yomon emas. Но bugun перчатка dan, ya'ni changab koreyslarga qo'lqoplardan umid qiluvdik, tushmadi afsuski. Mayli, tushadi, xudo xohlasa. Tushmadi, lekin mana xursand bo'lgan tomonimiz 50 ta casedan to'rtta pichoq, to'rtta pichoq. Bu Ikkita fantastika, Fate, ikkita. Просто fantastika. O'shaning uchun kim case ochtirmoqchi bo'lsa, aynan pichoq case ochtirmoqchi bo'lsa, bu yoq tomonga murojaat qilaveringlar, chunki перчатка dan olib kelman. Endi keyingi videolarimizda xudo xohlasa stream qilamiz. O'yin paytida shu o'zimiz bolalar bilan 5 ga 5 o'ynasak Live yoki bo'lmasam bor, live qilamiz shunda Live, yoki bo'lmasam shu Premiermi, kompetitivmi o'ynayotgan vaqtda stream pichoqlar bilan o'ynaymiz. Stream pichoqlar Xudo xohlasa bilan. shu stream qilinadi, xudo xohlasa shu tez kunlarda stream qilinadi. Ha, xudo xohlasa. Hammaga rahmat. Hammaga rahmat. Bugun juda ajoyib zo'r kun bo'ldi. Hali nomerlarni yozib olaman.